ana harakatga qarama qarshi harakatlanib kelyapmiz. Nimaga bunday haydaysiz, hurmatli haydovchi? Suv yorilib ketgan shunday Instagram. Nima yorilib ketdi? Ha, pirs yorilib ketdimi? Mumkin emas-ku, siz harakatga qarama qarshi harakatlanib kelyapsiz. To'g'rimi shu kelishingiz? Yo'q, noto'g'ri. O'zim bilib o'tirmanmi? Siz sababni, yorilgan sabab uchun kerak. Qayerga kirmoqchi edingiz siz? Bobur qishloqqa. Harakatga qarama qarshi harakatlanib kelyapti. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz haydovchiga.